Do'stlar, bugun Toshkent Motors'ning yangi ochilish marosimida sizlar bilan ko'rishtirganimdan juda ham xursandman. Toshkent Motors uje o'zbek xalqi uchun aziz bo'lib qolmoqda va o'zining 3-chi shaxsiy filialini do'stlar Qashqadaryoning Qarshi shahrida ochmoqda. Bundan buyog'a Toshkent Motors'ga faqat omad tilab qolaman. Mahmudjon komandasi ham bugun Toshkent Motors'ning mehmoni do'stlar. Hamisha o'zbek xalqini ko'ngildan chuqur joy olib kelsin. Hamisha yaxshilik qilsin do'stlar, to'g'ri yo'lda ketayotganini hamisha umuman alashtirmasin do'stlar. Mana shunaqangi mashinalarni chet eldan yetkazib berishdi. O'zbekistonimizni, o'zbek xalqimizni, quyosh chiqar va mamlakatimizni fuqarolarini xursand qilishda doimo do'stlar harakatda bo'lsin va hamma boshlagan ishlari davomli bo'lsin. Hamda Mahmudjon akamdan hamda Siroj akalarga ham katta hurmatlarimizni hamda rahmatimizni bildirib qolamiz. Rahmat, sog' bo'linglar, o'zlaringizga qarab qo'yinglar. Toshkent Motors sifat qiymatdan ustun.